들어봐. 응? 아, 나한테 좀 갔다. 응? 가이산 시키면서 토끼가 간지릴 걸데 신앙아낭 미능아남 대 아랍 겟기댁. 뭐 가이산 뭐 엠세? 맨 니메 대 엠세? 만나 무슨 아는 엠 니멤라? 마카 무슨 아는 엠세 대? 아, 라스 가이라. bizning onamiz etigan telefon qilgan uyda lag'man qilib bolalarim bizning uyga kelinglarda shu xushbo'yning uylag'min temporchini ilib oldi bizning onamiz telefon qildi bizning onamiz uyni kabob qilmoqchi edik bolam shu xushbo'yning kabob ta'mli temporchini og'ash kelinglarda shu bilan bizning onamiz ha bizning onamizning uydan ekiladigan bizim balkin shuni siz yo'lda mang'ach bizning onamizning uyda ilib og'ash kelinglarda bizning onamiz deydi tomoq deb bizning uydilam yeyla bizning onamizdan to'lab ekilaman deydi bizning onamiz deydi kinoniki bizni pardini ko'rgan emasman ko'rib va pardilarni qo'nirab ketibdi shuna bizning onamiz parda bozor qo'yib chiroyli pardilarni olib biray deydi bizning onamiz deydi pardichi meni tonishim bor shu pardichidilab olili deydi shuna bizning onamiz deydi hammani pardini og'ili bilan chiqib ketmas shuna bizning onamizni ilib bizning uyga kelinglar tomoqni bililam yeyli deydi shuna bizning onamizdan o'ldirib yendi tomoqni bizning onamizdan o'ldirib yendi Қайса, бұл сілі мені анымның кепіні қылғаттан ма, сілі анымның кепіні қылғаттан ма? Ей, шықтымыз тұрқы қыл қанкелік өлді. Та мұш вақ тәгіче сенің анаң, менің анаң деп арып отырамса.